Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan arzon tovarlarni optim narxdan sizlarga tavsiya qilamiz. Biznes qilmoqchi bo'lgan obunachilarimiz uchun juda yaxshi shans bo'ladi, xudo xolasa. Kimda puli bo'lsa, albatta oz pul bilan ham boshlasalaring bo'laveradi, do'stlar. Do'stlar, bozorni ham aytib o'tib ketamiz bir o'rlab bugungi videomizda. Bo'layotgan chorshanba kuni kechki payt bo'layotgan, payshanba kuni ham kunduzi bo'layapti do'stlar. Shanba kuni kechki payt boshlanyapti bozor. Yakshanba kuni kunduzi ham bo'layapti ekan. Kelmoqchi bo'lganlar obunachilarimiz uchun aytib o'tib ketyapmiz. Kimga ma'qul kelsa bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Kema uzoq joydagilar bo'lsa, voqo tomondagilar obunachilarimiz bo'lsa, bemalol zakaz bersalaring 12 ta viloyatga chiqarib berishadi. Mana videolarda boshladik, xudo xolasa. Ayol qizlarimiz uchun mana liboslar shtampil materialdan. Birinchi videomiz shundan bo'ldi. Akamizning nomerlarini ekran ostida qo'yib qo'yamiz. Zakaz bermoqchi bo'lganlar bemalol zakaz berib olishlari mumkin. Dvoykalar bor, bunaqa chiroyli, vabshe zo'r Singapur materiali. Mana qaranglar, rozi boshqacha. Kechasi ko'rinyapti, deyma. Har xil rangda bor ekan mana. Hozir mana shularni narxi bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Mo'ylarcha, bular qanaqa material bu? Impala. Impala degan material ekan mana shu. Endi kech bo'lsa ham harakat qilyapmiz, ko'rinyapti deb o'ylayman. Tikuvlari ammo zo'r. Ishlab chiqarish birinchi qo'l o'zlaridan mana shuncha narsalari bor. Qancha xohlovchilarga yetkazib berishadi. Chunki bir marta chiqarganmiz bitta. Sababi obunachilarimiz bilan ishlashdi, bilishadi qanday ishlashdi. Zakazni berasizlar faqat 12 ta viloyatga chiqarib berishadi. Dastavka puli yo'l kirasi o'zlaringdan bo'ladi. Faqat akamizdan chiqarib berish bepul bo'ladi. O'zini narxini aytamiz. Kelmoqchi bo'lganlar kelib shatdan olaverasizlar. Uylaringda o'tirib zakaz berishlaring ham mumkin. Aka endi mana shulardan tushuntirsangiz, bu tippani o'zi aka, ular ham. Tippani o'zi 54 dan 60-chi razmi 60 gacha. Vabshe zo'r qilibsizlar, ammo ko'p kishi obunachilarimizni ko'p kishi so'rashyapti, turishdi. Mana o'sha katta razmerdagi mana shu shtampil qo'yinglardi. Shtampil deyman aka, yaxshi materialimiz yaxshisidan. Ammo nima, ranglarni ham yaxshi nima qilgan ekansizlar, zo'r ekan. Aka, endi qaytdan qaytgacha 54 dan 60-chi razmergacha aka? Hammasi 54 degan. Hozir bitta 54 a, atak 60 gacha bor. Qaytdan qaytgacha bir xil narxingizni aytib oling aka, shuni iltimos. Ana shu qoragacha, qora garohgacha narxi bir xil. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar, mana yerda yaqinroqdan olaylik. Mana bunaqa iplari bor, ko'ryapsizlar, juda chiroyli. Mana oq tayini addenni qilib tikilgan mana, juda boshqacha chiroyli fason qilib. Ranglari ham hozirgi ketadigan hamma bob, omma bob deganda chiroyli ranglarni tanlab tikishgan ekan. Aka, pachkada nechta bo'ladi shu? 4 ta bo'ladi. 4 ta razmer, o'sha 54 dan 60-chi razmer. Narxi qanaqa bo'lyapti aka bularni? 38000. Vau, do'stlar, 38000 so'mdan 38000 so'mdan tanlab olaverasiz, 60-chi razmergacha to'g'risi vabshe super narx. Materiali shu aytib o'tganingizdek, o'sha shtampil, ha? Shtampil. Aka, mana chekkadagilarchi? Chekkadagilar. Ana shunaqa o'tsam bo'larmikan hozir qandaydir qilib? Oyog'imni qo'yib olsam mana shunga, iltimos. Yo, bismillah. Do'stlar, endi iloji boricha yaqinroqdan ko'rsatinglar deyapmiz mana. Hozir yakkali. Mana ularni aytyapsa, mana shu ikkitasi. Bu boshqa rang bor. Nechta xil rangi bor aka, mana shularni? Hop. 7 xil rangi bor. 7 xil rangi bor ekan. Materiali qana bo'lyapti aka buni? Bu yoshlar bo'p ekanda, ha? Yoshlar bo'p. 48-50 razmer, ikkitali razmer. Ha, 48-chi, 50-chi razmer ekan, xo'sh. Mana bu teppani o'zi yosh qizlarimiz bo'p. 48-50-chi razmer. Xo'sh, narx qana bo'lyapti aka bularni? 28. 28 ming so'm. 28. Do'stlar, 28 ming so'mdan qo'ynik. Ishonaveringlar, menimcha sizlarda bo'lmasa kerak. Agar bo'lsa, mabodo kommentariyada yozib qoldiringlar, bor bizda shunaqangi narxda. Bundan ham arzon deb yozib qoldiringlar. O'ylaymanki, bunaqangi narx bo'lmasa kerak. Endi mana dvoykalar bor ekan, ha? Bu nima ekan, ha? Keng ekan, ha, nimasi ham, ha? Tayyidagi mana. Lozimi ham keng ekan, do'stlar. Narxlari ham zo'r, manetdan addeni qilib tikilgan. Xo'sh, dvoyka maytlar ipi bor, chiroyli mana popugli ip qo'yilgan, ko'ryapsizlar. O'ylaymanki, vabshe hamma obunachimizga ma'qul keladi. Narxlar super narx. Shtampil tatipa pasa. Xo'sh. Aka, bular razmeri qana bular? 46 mana shu manekin deymiz, 46. 46 mana shu. 52 gacha.
46, 48, 50, 52. Hoş, narx qanaqa bo'lyapti aka buni? 40 ming so'm. 40 ming so'm vabshe super narx. Bahoni bera olasizlar do'stlar, mana. Birinchi qo'l ishlab chiqarish o'zlaridan narxi duvoyga 40 ming so'mdan do'stlar. Mana uni ham vabshe boplashlar ama. Bu sal ali yoshlar bop ekan, ha? Razmeri ham 46dan 52. 46dan 52-chi razmergacha mana maytlar iplari bor. Raz ranglari menimcha har xil rang bo'ladi, sababi buni rangini aytib o'tirish keragi yo'q, rangi juda ko'p bo'ladi. Mana ko'ryapsizlar, yaqinroqdan olaylik. Harakat qilib mana sizlar uchun do'stlar kechikib qo'yib bo'lsa ham mana olib videolarni yetkazyapti. Xudo xolasa videolarimiz ertaga chiqadi. Bugun chorshanba, kechki bozor bo'lyapti. Ha, aka, shanba, uzr. Shanba kechki bozor bo'lyapti. Ertaga kunduzi ham bo'ladi. Aka, bularda narx qanaqa bo'lyapti? Ammo kengini ekan mana. Bu ham 40 ming, ha? Bu ham 40 ming so'm. Bu nima deganingiz bu? Kengroq. Kengroq, ha, bu? Keng. Kengroq bu. Mana ko'ryapsizlar, vabshe zo'r. Maytlariga ham chiroyli qilib bezaklar berilgan, ko'ryapsizlar? Vabshe zo'r. Buni ham rangi menimcha juda ko'p bo'lsa kerak. Rangi ko'p. Hozir 1 2 3 4 ta 5 ta. 4 ta 5 tasi mana shu bir xil narxda aytmoqchisiz-a? Mana ko'ryapsizlar. Bu ham 40 ming so'm. Vay. Mana uni 28 ming dedingizmi? 28. Odamni cho'chitib yuborasiz aka, narxlari bilan to'g'risini aytsam. Obunachilarimiz o'ylaymanki, juda xursand bo'lishyapti, ko'rishib turgan bo'lsa. Do'stlar, 40 ming so'mdan-a mana ularingiz-a? 40 ming so'mdan tepa-past 54-chi razmergacha. Ha, 52-chi razmer, 46-dan-a? 46, 48, 50, 52-chi razmer. Endi mana u yuqorida turgan mana chiroyli ko'ryapsizlar, katelik. Maytlarda Singapur material ekan. Yonlarda mana atreskalari bor. Tepa past dovoyka, ay, juda chiroyli. Qaysi narxi bir xil aka bularda? Xo'p, bular narxi har xil. Ha-ha. Katelikimizni Katelik, ha-ha. 65 ming. 65 ming so'm. Buni katelikingiz 65 ming, nimasini ayting? Razmeri qanaqa? Razmeri 48 52. 48 52. Razmerda 3 ta. Bunisi manekindagi 48-chi razmer. Mayda tugmalari bor. Shu toshlar urilgan. Mana ko'ryapsizlar, maytlariga ham juda chiroyli mana patsvet qilib urilgan ekan. Tugmalari chiroyli qilib. Ishlab chiqarish o'zlaridan birinchi qo'l insonlardan hozir olib beryapti sizlar uchun. Olib turib foydalansan yana, xudo xolasa duo qilib qo'ysalaring bo'ldi. Biz shu narsalarni, arzon narsalarni ko'rsatganimiz uchun do'stlar. Xo'sh, 60 qancha desiz? 65 ming so'm, razmerda 3 ta, bir pachkada 3 ta bo'ladi. Do'stlar, iloji boricha oluvchilar telefon qilinglar, kelmoqchi bo'lganlar bemalol baqa kelib, kelib turib, shatdan savdo qilishlaring mumkin. Buni material nima dediz aka buni? Singapur. Singapur. Bu ham Singapur bo'lsa kerak-a? Bu ham Singapur ekan. Bu bez razmer bo'lsa kerak-a? Razmer-a bu ham. Tugmalari bor, bellarda bel bog'lari bor, tugmalari bor. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Material Singapur, lozimlari ham anaqa kilyosh katta kattadan. Hozir bularni ham narxini sizlarga aytib o'tamiz. 70 ming so'm. Razmeri qanaqa ekan bularni? Razmeri 42 dan 42 dan 56 gacha. 42 dan 56. Shunda nechta bo'lyapti pachkada aka? 42, 46, 48, 50, 44, 46, 48, 50, 52. 7 ta. Pachkada 7 ta ekan, 70 ming so'm, materiali Singapur. To'g'rimi aka? Yoqali. Yoqali. Mana yoqali. Ko'ryapsizlar, juda chiroyli. Lozimlari kilyosh. Lozimlari kilyosh ekan, keng ekan mana shuni do'stlar. Xo'sh, aka endi mana usini ham aytib o'tsangiz. 45 ming. 45 ming so'm. Mana shu ikkalasi 45 ming so'mdan. Xo'sh, endi mana sal nima qilib turamiz? Kecha uzrli. Mana do'stlar, yaqinroqdan olaylik. Xo'sh. Aka, endi buni material razmerini aytib yuborsangiz buni ham, mana shu ikkalasini. 48 50 52. 48 50 52 narxi? Narx 45 ming. 45 ming so'mdan. Endi mana unga kelsak aka, mana shuni ham rosa ko'p qizlarimiz kiyishyapti-da, mana. Singapur. Bu ham Singapur, ha? Keng ekan, ha, mana. Yaxshi keng ekan, zo'r ekan bu ham. 46 dan 52 gacha razmer. 46 dan 52 gacha razmer. Xo'sh, endi o'tib olaman o'sha yoqqa. Mana shular ham Singapur, ha, aka. Aka, hozir narxi qaysi bir xilda aka bularni? Narxlari Singapurlarimiz hammasi bir xil. Mana ular bir xil, ha? 55 ming so'mdan razmeri 46 48 52. 40 46 48 50 52-chi. Mana do'stlar, sizlarga tanishtirib o'tyapmiz. Xo'sh, narxi 55 ming so'mdan.
rasvetkalar bor, tepa past dvoykalar mana shu do'stlar 55 ming so'mdan Singapur materialdan olishlari mumkin. Birinchi qo'l ishlab chiqarish o'zlari. Mana uni ham aytib o'tib ketsangiz endi shuni. Impalani. Maslani, masla degan materialda qimmatroq ekan. Maytlarda varaqlari bor. Buni ham o'zi do'stlar har bir kusoy-kusoy qilib tikib chiqish ham o'zi oson emas. Lekin material mehnati narxi optimga 2 martalab arzida donaga olib sotsalar ham anchagina foyda qilasizlar. 38 ming so'm. Vabshe aka o'sha aytayapman, YouTube'da portlatib olasizlar sizlar narxlar bilan. 38 ming so'm ekan do'stlar mana shu. To'g'risini aytsam, narx 48, 50, 52. Do'stlar, mana shu eng kichkinasi ekan. Uchiga ham kiyaveradi, aqa-baqa ham kiysa bo'lar ekan. Mana ular vashi super ekan, to'g'risi. Zo'r narsalar. Xo'sh do'stlar, aytib o'tganimizdek, ishlab chiqarish o'zlaridan birinchi qo'l. Mana shu bitta blokda adashmasam 10 ta bo'lishi kerak. Zakazni beraverasizlar. Xohlovchilar, ishlamoqchi bo'lganlar, ishlasalaring, qishin yozin akamiz mana shu ko'ynilar bilan shug'ullanishadi. Zakazni berasizlar, bang'illatib 12 ta blokka chiqarib berishadi. Faqat yo'l kirasi o'zlaringdan bo'ladi. Biz optim narxda eng arzonlarini aytib o'tdik. 28 ming so'mdan ayollar liboslari do'stlar. Mana shunday qilib qo'ysak rasmga olamiz bo'ldi. Aka, katta rahmat. Omon, biz ham xursand bo'lik. Narxlarni men o'ylamadim, bunaqangi darajada arzon deb. Anchadan bas chiqqan yo'q o'zim. Omon, narxlar vashe super. O'ylaymanki, hamma obunachilarimizga ma'qul keldi. Birinchi qo'l akamizdan ayollarda liboslari, dvoykalar, yosh kattalarga 60-razmergacha, 60-razmerdan 44-razmerdan, 44-razmerdan 60-razmergacha ayollar libosi bor. Zakaz bo'yicha misol ko'proq olsalaring, undan katta ham razmerlar qilib berish o'radi adashmasam, chunki ishlab chiqarish o'zlaridan. Do'stlar, barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Video ma'qul kelgan bo'lsa, albatta sizlardan chiroyli bitta like va chiroyli kommentariyalarni kutib qolamiz. Aka rahmat. Nomeringiz aytib qo'yasiz iltimos. 91 li 323 323 ha? 65 51 Rahmat aka, sağ olasiz, bozoringiz bersin.